bolalarni menga tashla, ikki farzandingni o'zing turmush qurib ketyapti. Lekin men onaman, qanday ikkita farzandni unga tashlayman? Sizni bitta xor qilgan erkak, ishoning, boshqatdan sizni zo'r qilmaydi. Majburligim uchun, bolalar ichgan uchun kundoshimni oldiga ikki farzandim tashlab keldim. Men o'zim bordim sovchilikka. Men erimga uylaning deb o'zim bordim. Eringizga o'zingiz sovchilikka bordingizmi? Men shaxsan yig'lab iltimos qilaman. Shu qiz yana kesildi. Mendan voz kechgan uchunmas. Shu ikkita farzandimni itni bolasiday qilib ko'chaga zo'r qaqshatib qo'ygan uchun bir umr rozi emasman. Uni rohati bo'lmaydi, azobi bo'ladi u odamga. Kichik o'g'limni cherepnoyi bor. Ikki qat vaqtingdan bo'lgan deyishyapti-da vrachlar. Keyin bir keldingdan qarqali bilan mana shu ahvolga kelgan. Ikkita farzandim turmush o'rtog'im. Kundoshim rasmi turibdi-da. Eringiz nomardlik qilgan bo'lsa ham siz mard bo'ling. Shu farzandlar uchun. Alla aytay jonim bolam. O'sha seni kundoshing deyapti-da, menga aytibdi. Boshida men ishonmadim. Itdan ham battar narsa-da bu. Mushukchalik, itchalik. Biz farzandlarni shunchalik asra olmas ekanmiz. Biz inson degan nomni ko'tarib yuribmizmi azizlar? Assalomu alaykum. ZOTV telekanalining har doimgi sodiq va sodiq muxlislari. Biz bilamiz kim siz bugun yor-yor dasturida yana qanday taqdirlar bog'lanar ekan deb termilab turibsiz. Hojotalar, hojonalar, bizni qadrdonlarimiz. Albatta sizning duolaringizga muhtojmiz azizlar. Qadar voqea bilasiz-a, har bir insonning shaxsiy hayoti, oilasi uning kimligidan darak beradi. Demak, biz boshladik. Assalomu alaykum. Assalomu alaykum. Birdaniga salomlashib yuborishdi. Ko'ryapsizlarmi? Demak, maqsadlar mushtarak. Azizlar, dastur boshida hamkorlarimizni eslatib o'tamiz. Demak, har galgidek Qamar kitob savdo do'koni, Validam, Kibili Home va albatta Samiya Collection'ga minnatdorchilik bildirib dasturimizni boshlaymiz. Biz esa kuyovlikka nomzodimizni chaqiramiz. Keling, Elmurod Namozov 31 yoshda ekanlar, Jizzax viloyatidan kelibdilar. Ahli ayollari vafot etgan ekan. Toza hudud korxonasida ishlaydilar. Namozov Elmurod 1990 yil Jizzax viloyatida tavallud topgan. Turmush o'rtog'i vafot etgan. Bugungi kunda Toza hudud korxonasida ishchi bo'lib ishlaydi. Bo'lajak turmush o'rtog'i tarbiyali, odobli, xushmuomala inson bo'lishni istaydi. Hayotdagi shiori: sukut barcha ne'matlarga yo'l, sukut gapirishdan afzal. Assalomu alaykum. Assalomu alaykum. Va alaykum assalom. Elmurod, Jizzaxni qayerdan keldingiz? Forish tumani. Forishdan? Xo'p. Oilada nechta sizlar? 4 o'g'il. 4 o'g'il? 2 qiz. 6ta. 6ta. Aha. Ayolingiz vafot etdilarmi? Ha. Farzandlar bormi? Yo'q. Farzand yo'qmi? Yo'q. Nima bo'lib ayolingiz vafot etdilar? Kasalmidilar? Kasal edi. O'zingiz tuzumsiz? Ha, tuzayman. Qattiq-qattiq gapiring. Nechi yashadingiz? Ayolingiz bilan? 6 oy yashadi. 6 oy? Farzand bo'lmadi. Maktabda qanaqa o'qigansiz? 4 baholardan o'qiganman. 4 baholarda o'qigansiz? 4 bahoni siz ham to'polon qilmay o'tirgani uchun qo'ygandir. Ha? Yo'q. To'polonchi bo'lmagansiz? Yo'q. Yo'q, unaqa ham o'xshamas lekin. Yo'q. Xo'p, nima deb o'ylaysiz? O'zi erkak kishi agar ayoli nobob chiqadigan bo'lsa, nobob qaysi ma'noda kim? Siz aytganingizdek bo'lib chiqmadi. Deyliga? Nima qilish kerak? Darrov ajralish kerakmi yoki uni yo'rug'iga solib tarbiyalash kerakmi? Davolash kerak. Davolash kerak? Kasal emas u. Qarash kerak, mehr berish kerak. Birinchi ayolingizga shunaqa mehr berganmidingiz? Ha. Albatta, kasal bo'lib yana vafot etdi. Ximiyadan ketdi-da. Ximiyadan? Ha. Tushunar. Tushundik. Xo'p. Elmurod, ota-ona bora? Ha, bor. Nima ish qilishadi? Pensioner. Ikkalasi ham pensioner, ha? Ha. Kasblari qanaqa? Kasblari otamniki usta, ayamniki tikuvchi. Tikuvchi va usta, ha? Ha. Oilada oliy ma'lumotli aka-ukalar ham bormi? Endi har holda 6 ta farzandsizlar, ha? Usta, akalarim. 3 ta kez bor. Ha, 3 ta ekan bor. Uylanganmi ular? Ha, uylangan. Kim bilan birga yashaysiz? Akalaringiz bilan bitta. Akam bilan bitta akam bor. Qaysi biri? Kattasimi, kichkinasimi, undan keyin? Sizdan keyin kimlar bor? Mendan keyin yo'q. Ha. 4 ta menman. 4 ta ukasiz, ha? Hovlida ota-onangiz, akangiz, siz o'ylansangiz, siz yashaysiz, ha, bitta.
Kigar ayolingizni o'sha turgansiz. Birga turganman. Joylar yetarlimi? Yetarli. Xo'sh, To'xtamir aka, uylanish uchun uy joy bormi? Bor ekan. Hammasi joydami? Chaqirsak bo'ladimi kelinlikka nomzodimiz To'xtamir aka? Chaqiraylik. Xo'p. Demak, siz tomonidan hammasi joyida To'xtamir aka. Ha, hozircha garantiya bor. Bo'lmasam Jizzax viloyatidan yana O'g'loy Botirova 25 yoshda ekanlar. Kelingchi. Botir va O'g'loy 1996-yil Jizzax viloyatida tug'ilgan. Umr yo'ldoshi bilan ajrashgan. 2 nafar o'g'li bor. Bugungi kunda uy bekasi, bo'lajak turmush o'rtog'i sadoqatli inson bo'lishini istaydi. Hayotdagi shiori: unutish har qanday musibatning davosi. Assalomu alaykum. Va alaykum assalom. Assalomu alaykum. Va alaykum assalom. Yaxshi keldinglarmi? Rahmat. Xo'sh. O'g'loyxon. Ha, be. Kim bilan keldingiz? Xolam bilan. Demak, xolangiz bilan keldingiz. Jizzax viloyatini? G'allarol shahri. G'allaroldamisizlar? Ha. Xolajonlari? Ha. O'g'loyni olib kelibsiz, eng asosiy yaxshi ishni qilibsiz. Savob ishga birinchi bo'lib qadam bosibsiz. Ilohim oxirigacha hal bo'lsin endi. Shundoq yaxshi qiz, shundoq chiroyli qiz, to'rt muchasi sog' omon. Nima qilib ajrashdi? Qandaqa oilaga tushgandi-yu, sizlar aytgan narsa bo'lib chiqmadi-yu, bu qiz endi juda ham qiyin qizda, men hozir shu narsaga ezilyapman. Nima bo'ldi bunga? Buni yoshi 25 da, ikkita farzandi bor. Ikkita o'g'ilchasi bor. Ha, o'zi aytib bersin. Qani o'g'lojon? Men 2015-yil aprel oyida turmush qurgandim. Hozir turmush o'rtog'imda 2 nafar farzandim bor. 5.5 yosh, 2.5 yosh. Zaks bora? Ha. Zaks bormidi? Zaks bor edi. Nikoh o'qilgan. Ha, shunday. Xo'sh. Toshkent shahriga ishga ketdi. U yoqda bilmadim, nima yo'ldan urdi. Bir ayolga chalkashib qolib, o'sha ayolga uylanib, shahri nikoh bilan ustimga xotin olib, Toshkentda qolib ketdi. Orada 1-2 keldi, bolalardan xabar oldi. Hozir mana 1.5 yildan buyon na bolalarini ko'radi, telefon qilib iltimos qilaman. Bolalar ichkiyapti, dada deyapti, bolalaringizdan xabar oling deyman, lekin bolalaring mayli o'zing bilan qolaversin, yo menga tashlab ket, turmush qur dedi. Sen ham o'z hayotingni qur dedi. Men hozir hayotga bir marta kelganman. Baxtli yashashga haqqim bor-ku, o'zim yaxshi ko'rgan inson bilan deyapti u. Yo'q. Men tushunmadim. Sizga bolalarni menga tashlab ketyaptimi? Bolalarni menga tashla, 2 farzandingni o'zing turmush qurib ketyapti. Lekin men onaman, qanday 2 ta farzandni unga tashlayman? Bolalarni ichki vergani uchun 10 kun tashlab keldim dadasini yoniga. U yoqda kundoshim ismi Kumush edi, Qashqadaryolik. Kundoshimga o'rganib qolib, bolalar 10 kun turdi. Uyga kelgandan keyin aytibdi, "Ayajon" dedi. "Nimaga dadam Kumush oyimga uylangan-ku, siz ham uylaning, biz ham dada deb chaqiraylik" dedi. "Ha, siz ham uylaning" dedi-da bolacha. "Necha yosh dedingiz? 2 yosh, 5.5 yosh, 2.5 yosh." "Ha, ha." Mana shu Tohirbek o'g'limni iltimosi bilan shu ko'rsatuvga keldim. Hammani baxt ochilyapti. Hammani ham avvalo baxtini bersin. Savob ishga qo'l urgansizlar. Sizni otingizni noto'g'ri qo'yishibdi-da, Zaynab qo'yish kerak ekan-da. Kumush ekan, a, To'xtamurod aka. Shu o'ylab o'tiribman. Ha. Lekin hayotda adashibdi-da bular. Aslida kim Kumush, kim Zaynab bo'lish kerak-da. Shunday, hozir u Kumushdan 2 nafar egzak farzandim bor degan, lekin o'zim ko'zim bilan ko'rmaganman. Egzak farzandi bor? Farzandim bor degan menga. Shuning uchun umidim uzib uyimga kelib qo'yganman-da. Shundan keyin mana. A, siz o'zingiz ketib yuborgansiz. U meni tashladi, indamay ketib qoldi uni yoniga. Keyin qaynotam aytdi, "Bolam, men hech qayerda ishlay olmasam, senlarni men boqa olmayman, kvartiralaringa borib yashab turinglar, men o'g'limni o'zim jo'nataman yoningga" dedi. Keyin taksiga o'tqizdi-da jo'natib yubordi bizni. Shundan keyin mana onangizning uyiga, kvartiraga. Kvartirada turardik, xallar oldi. Turmush o'rtog'im shundan keyin kelmadi, xabar ham olmadi, hatto bolalarini ham boqmadi. Noiloj ota-ona boqib o'tirgandan keyin alimentga berishga qaror qilib, alimentga berdim. Keyin kutdim, ancha vaqt kelmagandan keyin telefon qilsam, bolalar sog'inyapti, keling desam kelmadi. Shundan mana
ota-onam kida 1.5 yildan beri ota-onam kvartiradan olib chiqib ketdi. Hozir ota-onam kida 2 nafar farzandim bilan yashayman. Aliment to'ladimi? Alimentini ham boshida to'lamadim, rosa qiynaldim kvartirada turgan vaqt. 4 oyda, 3 oyda yozmagan joyim qolmadi. Oilamni saqlab qoling sizlar deb rosa xalq qabulxonasiga murojaat qildim. Hech qanday bir javob bo'lmadi. Turmush o'rtog'ingiz uylanmagan debdi, lekin o'zim borib ko'zim bilan ko'rib keldim. Majburligim uchun, bolalar ichgan uchun kundoshimni oldiga 2 farzandim tashlab keldim. Shundan keyin mana urush janjal qilib tashlab keldingizmi? Mana ol bolangni deb yoki? Ha. Otam mehriga ozgina bo'lsa ham to'yib olsin dedim. Indamadimi? U payt shu borgan paytda farzandi yo'qligini, borligini bilmadingizmi? Ularni uyini, aniq manzilini bilmadim. Qaynimam Chilonzorda turardi, osinim bilan. O'shalarnikiga bordim. Kundoshim bilan telefonlashdimda chaqirdim. Keldi, urushmadim, hech narsa demadim. Telefonni qayerdan topdingiz? Men uni turmush o'rtog'imni telefonidan olgandim, uni raqamini. Keyin birga ishlaymiz dedi. Ha. Ha, bo'pti, opa, opa deb yurdim. Menga ham rosa ko'p telefon qilib. A, eringizdan kattami yoshi? Yo'q, mendan katta, 94-yil edi. Ha. Erim kafeda ishlardi, turmush o'rtog'im o'sha yerda birga ishlaymiz dedi. Opa, unda dedim, barib erkak kishi dedim, xavotir olaman dedim, issiq sovuqdan xabar olib turing sizlar dedim. Yaxshimi, qizlar bilan gaplashmayaptim deb men so'rab turardim-da. Ha. Undan keyin turmush o'rtog'im aytayaptiki, o'sha nomerni sen qayerdan olding? O'sha seni kundoshing deyapti-da, menga aytdi. Boshida men ishonmadim, to'g'risi. U bilan rosa dugona bo'lib sirlarimni aytdim, rosa yaqin kelishib qoluvdik-da. Mana dushmaningizni o'ziga qalbingizni shunday ochib pichoqladiyapsiz-ku. Shunda. Ey xudoim, shunchalik ham sodda bo'lasizmi? Aytdim-a, chiqqanidan bu qiz muncha dardnoq qiz deb-a. Qalbimdagi alam umuman ketmayapti. Nima qilsam ketadi, o'zim ham bilmayman. Yangi hayotga qadam qo'ya olmayapman. Gapirish ham qiyin narsa-da. 2 farzandi bor, oyday ayoli bor. Hech qanaqa bir. Bu kimdan kam bu? Nimasi yo'q ayolda, shundoq shunchaki tashab qo'yib, yana qo'rqoq oldi mushketalar. To'xtab turat aka. Bor qo'ysan turmushgacha hayotda bir marta kelasan. Bu qizlarni hamchi azgina. Xato azgina emas. Azgina emas. Aslida gapirib bo'linglar, hozir yaxshi xatosi bor. Kamchiligi bor. Ha. Kamchiligi bor. Demak, men zahliman, men g'allaroliman. Ermaqdaqa bo'lar ekan. Indami qoqalik, keyin bir galga indami qoqalik bilan mana shu ahvolga kelgan. Bu agar qonuniy ish qilaman desa, ancha ish bor o'tdi. Albatta, albatta. Ertaga ikkita bolaga aliment to'lasin. Qatta nech pulga ishlarkan u bola? 2 million oylik oladimi, shu yerda ishlab 3 million oylik oladimi, 1 millionga ishlamaydi. 1 millionga ishlasa, aro xotini ham haydab yuboradi uni. Toppa to'g'ri. Kerak emas bunaqa odam xotinligi. Qiynalganlar qizingizdan bittasini aytib bering. Yaqinda hali haftadan oshdi shekilli. Kichik o'g'limni cherepnoy bor. Bir marta sudurga bergan. U ham qoyaga cherepnoy 2 qat vaqtingdan bo'lgan deyapti-da vrachlar. Oh xudo. Ko'p siqilishdan debdi, ko'p janjal bo'lgan o'sha vaqtlari ham. Keyin boshim og'ribdi deb 2.5 yosh bola yuraverdi. Yosh bola nimani bilar ekan deb men ham e'tibor bermadim. Ha. Keyin halimin tushsa dedim, har o'zi 2 oyda davolatardim o'g'limni Samarqandda, ko'p tarmoqlida. Keyin har 2 oyda davolatardim, boyaga bosh og'rivergandan keyin oxiri yana Jizzaxga bordim. Jizzaxga bordim. Jizzaxdagilar MRT qildiring dedi. Keyin Samarqandga MRT'ga olib bordim. 5 kun banzada yotinglar dedi. 5 kun banzada ham yotib chiqdik. Boyaga hech kim bir aniq tashxis qo'ymayapti-da. Hamshiralar aytibdi, bu bolangiz debdi, dadasida ich ketdi-ku debdi. Sezilib turibdi-ku debdi-da. Hech qaysi bir doktor aniq bir tashxis qo'ymayapti-da. Bo'lishi mumkin. O'sha vaqtda ham pulga zor bo'ldim, boshqa bo'ldim. Hamma qarindosh tanishlardan pul so'radim. Masalan, hamma o'zi bilan o'zi olib ekanda, hech kim boshidan o'tmagandan keyin bilmaydi-da. Hech kim yordam bergisi kelmadi-da. Xudoga shukr, ota-onam bor ekan. Ota-onam yordam berdi. Hozir yaxshi, xudoga shukr. U yerga bordim-da. Mendan ham qiynalgan, ayanchli taqdirlarni ko'rdim.
bolalar nogiron juda ham qiynalib yurdi, lekin o'sha nogiron farzandni ham yonida dadasi ko'tarib yuribdi bolam deb bag'riga bosib, o'shanda alam qildiki, to'rt mijoz sog'lom bola tug'ib bergan bo'lsam, bittama seni ikkita meni farzandlarim nima kamchiligi, nima aybi bor ekan, nima uchun meni ham shu bolalarimni haqqi yo'q dada deb bag'riga bosishga, ularga erkalik qilishga. Axir bularda aybi yo'q-ku. Men erimni qarg'amadim, boshqa qilmadim. Lekin agar meni ko'rib turgan bo'lsa, kumusham, o'sha turmush o'rtog'im ham sobiq. Qarg'amayman, faqat bitta gapim. Mendan voz kechgan uchun emas, o'sha ikkita farzandimni itni bolasiday qilib ko'chaga zo'r qaqshatib qo'ygan uchun bir umr rozi emasman. Mayli ertin, ular ham farzandli bo'lar. Farzandlar og'rir, kasal bo'lar, boshqa qilar. O'shanda mening ichimdan nimalar o'tgan, ular ham bir kun meni tushunar. Mendan ham ayb o'tgandir, boshqa qilgandir, lekin nima qilsam, boshqa qilsam farzandlarim uchun qilganman. Ay qizim, mana hozir gaplaringizdan men bir ta'sirlanib gap gapiryapman. Sizni yor-yorga kelganingiz 100% sizni aqlli qilgan ishingiz. Sizni hozir sherizni qarindoshi ham ko'rib turibdi, mahallangizdagilar ham ko'rib turibdi, qarindosh urug'ingiz ham ko'rib turibdi, qana qiynalganingizni bizga gapirib berganingizni hamma ko'rib turibdi. Ertaga o'zi ham ko'radi. YouTube'dan bo'lsa ham ko'radi, boshqa qiladi. Qo'ygan ishiga balki pushaymon yer bu bir. Bu baribir buningcha uni rohati bo'lmaydi, azobi bo'ladi u odamga. Bu farzandni tashlab qo'yish mumkin emas. It bolasini 8 ta tug'adi, 8 ta. Bolasinichi odamlar olib ketadi, menga beringman, sen beringman, sen bering. Shu it o'tirar ekan, kim yaxshi qo'lga boramikin, yaxshi xonadonga boramikin deb it o'ylab o'tirar ekan. Ha bu misol uchun bunaqa qilish itdan ham battar narsa-da bu. Bolalarni tashlab qo'yish. To'xtamurod aka, hatto e'tibor berdim bir kuni, bilasizmi? Mana mushugimiz, uydagi mushugim tug'di. Bilmadim, 5 ta tug'dimi, 6 ta tug'dimi? Yaqin borsangiz tirnaydi. Bolasiga mana shunda ushlab o'tiribdi. To'xtamurod aka, ona, yaqin nevaralarim borsa, mushugni bolasi endi silashga boraman desa, u bolalarimga tegadi deb tirnayapti. Mushukchalik, itchalik. Biz farzandlarni shunchalik asra olmas ekanmiz. Biz inson degan nomni ko'tarib yuribmizmi azizlar? Men shu narsaga tushunmayman, to'xtamurod aka. Mana ertaga agar mana bitta nima deydi, savdo sotuvmi, balki tirichilik bolalarga 5 tonga to'g'ran majbur ishlayotgan dursiz. Ertaga xudo berib, boshingizda erizi bo'lmasa ham puldor bo'lib qolsangiz, o'sha erizi avlodi sizga ilgaridan dushman bo'lgan yoki sizni xush ko'rmagan odamlar, ana bu boy eri topibdi, bu bitta hamdan topgan, mana o'shanda ham gapirishadi deb gapiradi. Gapiradi. Siz o'nga ham qaramang, unaqa odamlarga chap tomonda tursa ham qaramang. Albatta. Tirichiligingizni ko'ring, bolalaringiz ertaga, ertaga deganimizchi soatini hisoblab yillab. Ertaga 25-30 kiradi, ikkita bolangiz ham joningizga kiradi. O'shanda o'g'il kerak bo'lib qoladi kimlagadir. Ana aytib bergan gapim bo'ladi keyin. Ha. O, ancha yil bo'ldi. Qani bitta takrorlang. Bir kinoda o'ynadim men. Ha. Men shu o'g'limni tashlab ketgan ekanman sujet bo'yicha. Shu o'g'lim men bilan ko'rishadigan joyi bor ekan. Shu joyni ko'rib olishim kerak ekan. O'g'lim boyvachcha bo'lib ketgan. Men endi yoshi qarib qolgan odam rolini o'ynayman. O'g'lim, men senda ahmoqlik qilgan ekanman, sen tashlab ketgan ekanman. O'dib-o'di insonlarga bo'yicha gapim gapirdim. Anchagina gap. Gapirsam o'g'lim, men boyvachcha bo'lib qo'yaman. Unda dedim, unda dedim, shu paytda shuna qilish kerak emas edi. Amaki? Amaki. Tushundingiz-a? Xo'sh, o'g'loy. Endi men doim bitta narsani ko'p takrorlayman. Ota-ona tomonidan farzandlarga qo'yiladigan ism bu yorug' olamdagi yarim non. O'g'loy ekansiz. Bitta o'g'ilni shijoatini, mardligini sizga beribdi. Eringiz nomardlik qilgan bo'lsa ham siz mard bo'ling. Shu farzandlar uchun. Bilasizmi? Buni ajri savobi boshqacha. Faqat mana shu ikkita bolangizni hozir mana bir ko'z bilan boqyapsiz. Xudo xohlasa mana shu efirdan keyin tez kunlar ichida baxtingiz ochilib ketadi. O'zi o'g'loy ajrim bo'lganmi sizlarda? Qonuniy. Bir marta sud bo'ldi,
turmush o'rtog'im uylanganini tan olmadi. Shuning uchun rad etildi. Hozirda yana bir ajrimga ariza tashlanglar degan. Unda ham men ko'nmaganim uchun ajratmagandi. Yo'q, ajrimni qo'yaling endi. Nimaga? Ajrim yo'q hali. Shunaqa ajrim yo'qmi? Men o'zim ajrashmayman deganim uchun rad etilgandi. Ular berganmi arizani sizga? Ha, turmush o'rtog'im bergandi. Uylanganligini tan olmagan. Hali ajrashmaganmisiz? Yo'q. Hozir bildik-ku men. Xo'p, xo'p. Endi sizga maslahatim. Sizga maslahatim. Ajrashganmi yo'qmi to'xtamurda? Yo'q. Sizga maslahatim. Borgandan keyin alimentni ham to'g'rilang. Rost mana. Ajrashishni ham hal qiling. Keyin sizga men muhabbatxondan iltimos qilib ruxsat olaman, yana bir marta kelishga. Yo'q, yo'q, To'xtamurod aka, hozir bu ishni biz nimaga ko'ryapmiz? Agar bu ajrashmagan bo'lsa. To'xtamurod aka, hozir qonuniy ajrashmaganmiz hali. Shunda ajratmagan. Ikkita o'g'il bor-da, o'g'il bola bolasi borlarga ajrashmaganmiz. Uylangan tanomatda shuning uchun. Nikohingiz bor? Bor. Javobini bergan, shar'iy nikohdan. Xo'p, lekin ajrashma, hali siz ajrim bermayapsiz unga. Men yo'q deganman, shuning uchun ajratmagandi. Yana qaytadan ko'rib chiqilyapti. Endi yo'q demang. Agar yo'q deydigan bo'lsangiz, yarashib oling. Lekin u ajrashib ketgan, o'ylangan. Farzandim ham bor, 2 nafar egzak dedi, lekin ko'zim bilan ko'rmaganman u farzandlarni. Lekin aniq o'ylangan. Ha, o'zim ishonmay, yo men talni yo uni talni deb atayla bolalarim ko'tarib, ko'zim bilan ko'ray deb borib ko'rib keldim. Lekin ko'ra olmadingizmi? Ko'rdim, ko'rishdim. Xo'p, farzandi bor ekanmi? Farzandini ko'ra olmadim, u ayol bilan ko'rishdim. Ishdan kira olmadingiz. Uyini aniq manzilini mendan yashirishadi. Farzandi ham internetda durmaydi. Qaynimnikiga borib ko'rishdim. Qana qayerga? Qaning bu yerda ikkita bola sarson. U yerda o'zini farzandi bo'lib turib, endi bilmadim u ayol bilan qanaqa u mayli munosabatda boshqa. Ularga ham davlat o'zini nimalari bor, talab qiladi. Ertaga ajrim bo'ladigan bo'lsa, kerak bo'lsa uy bilan ta'minlab ber dedi, boshqa dedi. Hech qanaqa sababsiz ikkita farzand tirik yetim bo'lmaydi-ku. Hozir menga bitta alam qilgan narsa, sudda ko'rishsa, telefonni yuzida rasm turibdi-da. Ha. Bolalarim rasmi turibdi ekan, hali ham yaxshi ko'rarkan deb xursand bo'lib telefoningiz berib turing deb olib qarasam, ikkita farzandim, turmush o'rtog'im va kundoshim rasmi turibdi-da. Hali men tirikman-ku, hali o'lganim yo'q-ku. Meni farzandlarim bilan uni rasmini qo'yib qo'yganda birga tushib telefoniga. Shunchalik odamzodga alam qilar ekan-ki. Endi alam qilmasin. Alam qilmasin-da. Aql bilan ish qilasiz. Keldingizmi, keldingiz. Gapni eshitdingizmi, eshitdingiz. Endi maslahatga kiring. Borgandan keyin yo'q, tavba qildim deb kelsa, eringizga yarashib oling bolalaringiz uchun, yo bo'lmasam uzil kesib ajrashib, aliment hal qiling. Aliment beradi. Keyin keling. Men shaxsan yig'lab iltimos qilaman. Yo'q, yo'q, ruxsat, ruxsat, lekin men hadi buni qon bo'lib yig'layotganiga to'xtamayman aka. Yo'q, endi boshqa yig'lamayapman. Iltimos sizdan. Keling. Shu bugundan boshlab salgina yig'lamasdan to'g'ri vaziyatni hal qilaylik. Bilaman, ko'zdan yosh oqishi, ezilish tayin. Bu bo'ladigan holat, tabiiy holat. Lekin degan joyi bor-da, qizim. Ko'z yosh qani edi bu dunyodagi hamma biron bir bo'layotgan shunchalik bir mudhish voqealarni shu ko'z yosh bilan ketgan baxtni, saodatni, shu ko'z yosh bilan ketgan ota-onangiz jigarlarini, yaqinlaringizni qaytarish mumkin bo'lganda edi. Bilasizmi, bu ko'z yoshlarni qadri boshqacha bo'ladi, To'xtamurod aka. Shoir opa. Lekin ko'z yosh narsani hal qilmaydi, qizim. Bilyapman, ezilgansiz, boshqa. Lekin sizdan iltimos, keling, endi aniq qiladigan ishlarga o'taylik. Maylimi? Uylangan ekan, farzandi bor ekan, egzak. To'g'rimi? To'xtamurod aka aytganlaridek, shartda boringda ajrash, shunday ajrash qog'ozini bering. Ey, sizni bitta xor qilgan erkak ishoning, boshqatdan sizni zo'r qilmaydi. Xudo xohlasa, teleekran qarshisida bizni tomosha qilayotgan azizlarimiz, ayni damda farzandga tirnoqqa zor shunaqangi bir oilalar bor. Guldakkina Jizzax viloyatini G'allaorol tumanidagi bir go'zal qiz. Ming afsuski, bu qizni qadriga yetmasdan ajrashgan ekan. Ikkita o'g'li bilan. Biri 5 yoshda, biri 2 yoshda. Agarda haqiqatan ham biror bir oilalarda to'xtamurod aka siqilib ketdilar, shunday bir savob talab, sahiy qalbli bir insonlar bo'lsa, ikkita yetim bolani boshini silab, keling shu qizni, go'zal qizni ko'zdan boshqa yosh oqmasin ilohim. O'g'loyjon, men boya aytganimdek, bitta o'g'il bolani ilohim yuragini qalbingizda joylasin, shu lahzadan boshlar. Qani bitta chiroyli kulib beringchi, men ko'raychi, chiroyli tabassumingizni bitta ko'ray qizim, ko'z yoshimizni artamiz. Ko'z yoshlarini artamiz. Yulduz Usmonovani eshitib turasizmi?
eshitdim. Bitta qo'shiq bor edi. Go'zalliging o'zi bir dunyo, a? Shuni eshitmaganman ko'proq. Qirolichami, shu qo'shiqlar yaxshi ko'raman. Qirolichaman. Endi u yaxshi, zo'r qo'shiq. Lekin bu sizga atalgan qo'shiq. O'zing uchun bir bora yasha. Yolg'iz yashab yig'lama ayol. Eshitganmisiz? Jannatni bag'riga yashirgan gulim, do'zaxda tillari kuymas bulbulim. Bolasin quchganda chekingan ulim. Dunyo ichra o'zing dunyosan ayol. Yolg'onlar to'qishar butun chiqasan. Haq so'zdan goh bag'ri tutun chiqasan. Jannatidan goh o'tin chiqasan. Dunyo ichra o'zing dunyosan ayol. Ayol, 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 ayol. Mana shu gap qani so'z berasiz? Endi faqat mana shu bitta kelganingizga yarasha, shuncha adashganingizga yarasha, kundoshlik o'tib balosi nima ekanligini bir boshdan kechirgan bir go'zal sifatida sen jonim. Mana shu kameraga qarab bitta aytib yuboring. Shu qizlar nima qilsin, balkim o'zingizdan ham o'tganda shu eringizga yaxshi xotin ham bo'la olmadingizmi deyman. O'sha vaqtida dangasalik qilganmisiz, nimalardir, nimalardir, nimalardirda. Men shahardan qishloqqa tushgandimda. Xo'sh. Gaz yo'q edi bizda. Ha. Balkim o'rganib keta olmadimmi o'sha sharoitga. Ana. Boyagi farzandlarim tug'ilganda beshikka ko'rpa o'rab katta qilardi edi. Kechasi chunki pechka yoqardi biz. Pechka yoqsak kechasi o'chib qolardi. Uyim sovib ketardi-da. Tok plitalar qo'shaylik desak, svet ham u vaqtda yaxshi bo'lmasdi. Keyin shuning uchun rosa qiynalganmanda bolalarimni katta qilishga. Keyin ishonasizmi, katta o'g'lim bir haftada bir marta antibiotik olmasa o'ziga kelmasdi-da. Endi yaxshi qilgan joyimda yana ko'chaga o'yinga chiqardi. Bizda qishloqda tog'di havosi, sovuq, bronxit bo'lib qoldi. Rosa davolatdim. Ba'zi vaqt xo'jayinim pul topib berardi, ba'zi vaqt topib berolmasdi. Ota-onam davolatardi ba'zi vaqtlari. Juda qiynalgandim. Keyin ikkinchi farzandim ham shunday bo'lib qoldi. Endi birlas bola kasal bo'lsa qanaqa ayol kishi o'narsaga chidolmaydi. Oxiri men turmush o'rtog'imga o'xshadigan bo'ldim. Farzandingiz dadasi birinchi o'rinda farzand. Oilani siz ustun qo'ying. Buyog'i o'lsin, nima bo'lsa bo'lsin, ertaga farzandlar oyoqqa turg'izib olsa, hamma narsa esimizdan chiqib ketadi dedim. Lekin u birinchi oilani qo'ymasdi. Chunki hayotida bo'lgan-ku bitta inson. Ha, shunday. Balkim shuning uchun hozir o'ylayman. Kvartirada turganimizda ham yangi yil kutishga ayamlarnikiga qishloqqa borib kut dedi. Ikki farzand, ikki bolamni olib u yoqqa borib kut dedi. Xo'p dedim. Men Toshkentda kutaman dedi. Xo'p, mayli deb qaynonamnikida kvartiradan qaynonamga borib yangi yil kutdim. Lekin u yoqda u bilan yangi yil kutgan ekanda o'sha vaqt. Hali bilasizmi bolalaringizdan qanaqa chiroyli saodatlar kutyapti sizni? Bitta narsa haqiqatki, sabr bilan kelgan har bitta ayol umuman inson albatta o'shani ajri savobini oladi. Xo'sh, o'g'lojon, men siz bilan mazza qilib gaplashgim kelyapti, lekin ming afsus, sizdan keyin ham hozir ikkitasi kutib turibdi. Bo'lmasam, hozir mana Qamar kitob savdo do'konidan sizga ajoyib bitta sovg'amiz bor, qizim. O'g'illaringizga bizning nomimizdan salom. Bitta o'sha gapirgan gapingizni gapirmadingiz. Qaysidir bitta tomonlama siz ham baribir aybingiz bor-da, ha? O'sha aybingizni tan olib baxtga chaqiring qizlarni. O'z turmush o'rtog'i chiqib ketmasin uydan. Marhamat qizim. Erkak kishi faqat men hayotiy tajribamdan misol, shirin so'zga ko'proq o'ch bo'lar ekan. Uyda yo'qchilik bo'lgandan keyin ayollar yo'qchiligini aytsa ularga yoqmar ekanda. Yo'q narsa bo'lsa ham faqat ularga ha deb turish kerak ekan. Men o narsaga ko'na olmadim, chunki farzandlarim og'rib turganda baribir onaman men. Janjal qilishga majbur bo'lardim ko'pinchada, topib bera olmagandan keyin. Aybim shu ko'proq. Qoyil. O'g'lojon, sog' bo'linglar, omon bo'linglar. Sizga ham xolajonsa rahmat. Sizlarga ham rahmat. Qadrli muxlislar, endi Elmurojon Namozov kelgan, To'xtamurod akam hozir nima uchun bu gaplarni gapirayotganlarini ham, nima uchun achinayotganlarini siz ham bilib turibsiz. Ba'zida bizda shunaqangi bir nima deydi?
men uzr so'rab shu gapimni aytaman. Shu inson bilan shu inson turmush qurdi degani emas yoki nima emas. Har xil holatlar bo'ladi, lekin biz hammasini qabul qilishga majburmiz. Firuza Jamoliddinova keling, 28 yoshda ekanlar, Andijon viloyatidan kelibdilar, ajrashgan ekanlar, kasblari savdogar ekan. Jamoliddinova Firuza 1993 yil Andijon viloyatida tavallud topgan. Umr yo'ldoshi bilan ajrashgan. Bugungi kunda tadbirkorlik bilan shug'ullanadi. Bo'lajak turmush o'rtog'i eng avvalo ota-onasini hurmat qiladigan inson bo'lishini istaydi. Hayotdagi shiori: yaxshi so'z oltindan afzal. Assalomu alaykum. Assalomu alaykum. Firuza xon, yaxshi keldingizmi? Rahmat. Andijon viloyatini Qo'rg'ontepada. Xo'p, Firuzaxon, endi bu Qo'rg'ontepa tumanida to'ylar qanaqa bo'ladi? Xuddi shu Andijondagi o'sha shaharda kami 40 kun yana ovqat olib boradi. 40 kun kuyovni boqadi, qudalarni boqadi. Lekin meni kuyovim uni qildirmadi. 3 kun tashittirdi. Chunki kelinda o'zini qo'li bor. Pishira oladi. Narsasi kerak emas. Men kelinni narsa tushira olmaganman. Ey, yashasin. Dedi. Bu tomonlama yaxshi odam ekan-ku. Narsa yaxshi. Biz yomonlik ko'rmadik. Qaynamam, xo'jayinim ham yaxshi bo'lgan. Biz faqat farzand ko'rmadik. Yomonlik ko'rmaganman. 2 yil bo'ldi turmush qurganlaringizga. 3 yil bo'ldi. 3 yil yashadingizlar. Odamlar 5 yilga, 7 yilga, 10 yilgacha sabr qiladi-ku. Siz biz doktorga ko'rindik. Yulduzingizlar to'g'ri kelmaydi ekan, og'ir bo'lib kutmanglar dedi. Ikkisi bir xil sinida shu yulduzingiz to'g'ri kelmaydi. Musbat, musbat, manfiy, manfiy rezus faktorlar bor. Qonni mana shunda to'g'ri kelmasa, farzand bo'lmaydi. Bola asrab olish takliflari bo'lmadimi? Bo'ldi. Ajrashishimdan oldin bilib boraylik desam, yo'q, men olmayman, bola o'zimda bo'ladi dedi. Mana kuyovim uylandi. 5 yil bo'ldi, u farzandli bo'lmadi. Hali ham bo'lmadi. Qara, xursandligini qarang. To'xtab xursand yo'q, u erimni yig'lab yuboraman. Er bermoq jon berdi. Men o'zim bordim sovchilikka. O'zim bordim asha yorga. Men erimga uylaning deb o'zim bordim. Eringizga o'zingiz sovchilikka bordingizmi? Nimaga? Men chunki tushkun holatda tushib qoldim, farzand ko'rmadim-da. Hali Baxtli eringiz baxtli bo'lsa, o'zingiz baxtli bo'lasiz-da endi. Voy jon, shunday ekanda erini shu uchun sovchilikka o'zi borgan. Shunchalik ham toza ko'ngilli bo'lasiz. Eringiz uylangan paytda siz ham turmushga chiqqaningizda hozir 5 ta bolali bo'ladingiz. Yo'q, men kutdim, to'rsansan. Qaytishni kutdingizmi xo'jayiningiz? Onam unamadi, kutdim lekin. Mana 5 yil bo'pti ekan, farzand yo'q ekan, hech qanaqa aloqa yo'qdi. O'zim uchrashuvga chiqqan yuragim chizilmayapti-da. Sovchilikka borganda nima dedingiz? U qizga men birinchi chaqirdim. Men xo'jayinim sovchi boradi dedim. Bir-birlar bilan ko'rishib ko'ringlar dedim. Ma'qul tushsa dedim, to'y qilinglar, men baxtli bo'laman o'shanda dedim. Voy xudo. Desam, bo'pti dedi. Qadrli muxlislar, eshitganmisiz shunaqangi hikoyani? Bu hayotiy hikoya. Biz buni yor-yor dasturida to'qimadik. Bu afsona emas. Firuzajon, assalom. Lapi. Alla aytishni bilasizmi? Bitta aytib ko'ring. Men hozir sizga nima uchun aytirtirganimni hozir aytaman sirini. Alla aytay jonim bolam, uxlab qo'yin shirin bolam. Firuzaxon, yig'lamang. Hali xudo xolasa, hali yoshsiz. Onalik baxti ham nasib qilar. Yig'lamang, qizim. Bilasizmi nima uchun sizga alla aytirtirdim? Ayni damda bizni tomosha qilayotganlar o'ylashi mumkin, Muhabbatxon aynan qonab turgan joyga tushyapti deyishi mumkin-da, To'xtamurod aka. Lekin biz nimani chaqirsak, o'sha keladi. Bilasizmi, singlim? Biz hozir siz bilan bejizga alla aytmadik. Mana shu muqaddas yor-yor dasturini go'shangasida siz hozir o'zingizga farzand tilab allani chaqirayotgan paytingizda biz astoydil xudodan so'radik. Hozir mana 28 yoshdasiz. Ey, hali egizaklar, shunaqangi farzandlar tug'ilsin. Hali tug'ruxonalarda biza borib pastdan dodlaylik, Firuza. Nima bo'ldi desak, egizak, Muhammad opa egizak, xojona, Joyra opa, to'xtamurod aka, baqiring, xo'pmi?
bitta narsada nima deydi? Bilmadim bu qanchalik to'g'ri yoki noto'g'ri, lekin men shunaqa insonman, bilmadim. Juda unaqa hissiyotlarga beriladigan ayol emasman. Hamma narsani to'g'ri va o'z joyida aniq hal qilishni yaxshi ko'raman. Lekin mana shu farzandli, o'g'il tuqqan, qiz tuqqan xotinlardan nimadir bitta narsani bersa-chi, o'shanga xuddi shunaqa bo'lar ekan. Mana masalan meni farzandim bo'lganda erim yomon bo'lsa ham boshqa ayol bilan yursa ham rozi dedim. Nimaga meni farzandim bor? Men dunyodagi eng baxtli ayol bo'lamanda chunki ancha munchasiga bo'lmaydi-da bu. Farzand mana erim mana bo'ldi, yo'lsa erim bilan ajrashdim. Nima uchun siz baxtlisiz, bolangiz bor? Hech kimdan kam bo'lmaysiz. Chunki kelajakda faqatgina o'g'li bor, qizi bor. U hech qachon afsus qilmasligi kerak-da. Nima uchun ash farzandni Alloh berdi, suygan banda siga berdi deb o'ylayman. Yashang. Xo'sh, To'xtamurod aka, shu yaqinda taqonchoqsiz chiqsam ham hech kim hayron bo'lmasin. Men hozir mikrofonchimdan ham uzr so'rayman. Madinaxon qizimni men hozir yordamga chaqiraman. Men sizga mana shu taqonchog'imni sovg'a qilaman. Xudo xohlasa eshiting. Siz ham menga o'xshab nevarali bo'linglar oxir. Menga o'xshab mana shunaqangi o'g'il qizlarni ko'ring. Endi Feruzaxon, mana shuni sizga mana sovg'a qilaman. Sharpa taqib qo'ying shuni. Bilasizmi? Men sizga niyat qilib beryapman. Men sizga niyat qilib beryapman. To'xtatib aytdim. Sizga kerak, kerakmas deb berilmayapti. Menchi bilasizmi, yuragim qo'ymay qolgan paytdachi shunaqa qilaman. Chunki yana bitta qizimga esiz ham, Mubina qizimga ham xuddi shunaqa bo'lgandi, lekin men astoydil xohlab beryapman. Chin dilimdan siz ham menga o'xshab mana shunaqangi qo'sh-qo'sh farzandlar va nevaralar ko'ring ilohim. Sog' bo'ling Feruzaxon. Qamar kitob savdo do'konidan sizga ajoyib sovg'amiz. Boshqa yig'lamaslikka menga so'z berasiz endi. Rahmat, men yig'lamaslikka so'z beraman, lekin men ham sizga bitta shartim bor. Xo'p, bu dunyo u dunyo hech qachon kam bo'lmaydi. Biz keyingi kelinlikka nomzodimiz chaqiramiz Ziyodaxon Ahrorova. Samarqand viloyatidan ajrashgan ekanlar, 2 nafar farzandlari bor ekan. Keling. Ahrorova Ziyoda 1994-yil Samarqand viloyatida tavallud topgan. Umr yo'ldoshi bilan ajrashgan. 2 nafar farzandi bor. 5 yoshli o'g'li va 1 yoshli qizi bor. Uy bekasi, bo'lajak turmush o'rtog'i spirtli ichimlik ichmaydigan, mehribon, bolalarini yaxshi ko'radigan inson bo'lishini istaydi. Hayotdagi shiori o'zgalarning kamchiliklarini ko'rib, aql o'zinikini tuzatadi. Assalomu alaykum. Va alaykum assalom. Yaxshimisiz? Samarqandni qayerdansiz? Toyloqdan. Toyloqdan. Yig'layotgan bo'lasizmi? Necha yosh? 1 yosh. 1 yosh bo'ldimi? Ha. Akasi ham bor uyda. Akasi ham bor. Qancha farzandingiz? Qancha bo'ldi ajrashganingizga? 1 yildan oshyapti-da. 1 yildan oshyapti. Nima sabab bo'ldi? Mana 2 ta farzandingiz bor ekan. Urush bo'ldi. Ha? Kim menga qo'l ko'tardi? Ha, urdimi sizni? Kim bolasini xabar olmaydi? Katta farzandingiz necha yosh? 5 yosh. 5 yosh. Hozir kichkinangizchi? 1 yosh. Kim o'zi shug'ullanasi bilan tarbiyasi bilan? Endi bironta yaxshi xotini o'lganmi? Shunday chiqsin. Xotini o'lgan? Bo'lsa tegmoqchiman deb. Endi mana xotini o'lgan demaymiz-ku, vafot etgani qarshingizda turibdi. Xuddi shunaqa inson mana Jizzaxdan xosqan Elmurodjon mikrofonni oling qani o'kam. Jizzax viloyati Forishdanman. Jizzax viloyatini Forishdan bu. Siz Samarqanddansiz. Samarqand bilan Jizzax uzoq emasmi To'xtamurod aka? Yaqin. Yaqinmi Elmurodjon? Yaqin ekan. Xo'sh. 150 Ziyoda. Ha, bor. Ikkita bolasi bilan endi nima deysiz Elmurodjon? Endi bolada ayb yo'q-ku. Ha. To'g'risiz-a? Ha. Bolada ayb yo'q. Ha. Bolada ayb yo'q. Bola o'zi katta bo'ladi Elmurod. To'g'ri, bola katta bo'ladi. Bir pasta katta bo'ladi, 500 olar ekan. Dastyor bo'ladi sizga bugun erta. Yaqinda sovchi qo'ydim-da o'zim. Sovchi qo'ydim. Bir bolasi bor. Ha. U tegmayman dedi. Ha. Bolamni turtadi dedi. Ha. Men aytdim, hech kim turtmaydi. Men yashayman sen bilan dedim. Tushunmadi. Ha. Keyin men indamay qo'ydim u qizga. Uydagilar bolasi yo'q bo'lsa yaxshi bo'lardi dedi-da. Ha, uydagilar shunaqa deydi işte. Ha, ha. Xo'p, mayli, endi majburlash yo'q. Ziyodaxon. Ilohim, tez kunlarda baxtingiz ochilsin. Qamar kitob savdo do'konidan sizga sovg'amiz bor. Quruq yubormaymiz. Marhamat, choy ropa. Taqdim etishingiz mumkin. Mana. Xo'sh, Elmurod bo'lmasam, toza hudud
vakiliga? Korxonasi vakiliga biz javob bersak to'g'rimi? Sog' bo'ling Ilmurod. Omon bo'ling, ilohim tezroq baxtingiz ochilsin ukam. Dastur so'ngida yana bir marotaba hamkorlarimizni tanishtirib o'taman azizlar. Qamar kitob savdo do'koniga Validam, Samiya Collection va albatta Kibelixomga minnatdorligimizni bildiramiz. Ilohim taqdir naviz peshanamizga faqat yaxshi, baxtli, omadli kunlar bilan birgalikda halovatni ham ilohim bitsin deymiz. Halovatli yashash barchamizga nasib etsin va eng asosiysi farzandlarimizni ilohim ko'zida yosh bilan otasini sog'inmasin, onasini sog'inmasin. Tushlarida o'sha tashlab ketgan otalari kirmasin, onalari kirmasin deymiz. Buning uval savobi sizning bo'yningizda. Didolashguncha azizlar. Sog' bo'linglar.